Assalomu alaykum, jigarlar, birodarlar, yurak 24 Pablo. Bugun sizlar bilan borlar, короче, akkauntimni обзор qilaman. Qancha обзор i. Mana, ketdik. Birinchi o'rinda inventarga kiradigan bo'lsak, Фараон, Афара, bu вторжение, Русет, bu Jek, Kapila. Yana qanaqa saytlar bor? Emotsiyalarga o'tamiz сразу. Shunaqa emotsiya bor, mashhur emotsiyalardan bu bor. Шлем. Kiradigan bo'lsak, Inferno yo'q, bunaqa шлем bor. Masalan, bor. Bosh kiyimlardan eshitdim. Bu bor. Kapitan Amerika bor. Bosh kiyim, mana. Bu bor. Viktor Bosh bor. Очки lardan yaxshisi yo'q. Вторжение maska bor. Bu bor, Завоеватель. Ey, uzr, Aslan bergan. Bu Milo bor. Tizimsiz bor. Kapitan Amerika bor. Unda bu sumka bor. Godzilla sumka bor. Bulardan Kapitan Amerikani yarmi emas, endi shunga o'xshagani. Mana shu kisha bor. Bu ikkinchi sezonniki bor. Bu bor. Volkov yo'q. Qarchilarda bu yoqdan ko'ramiz. Skinlardan Ovozga skin bor. Sedanga bor. Ko'tariladigan motorga bor. Bagiga bu bor. Turishga bor. Qayoqqa skin bor. Bularga bor. Tankga ham skin bor. Yuklanmagan. Endi bir tugagan bo'lsa. Shunaqa bu narsa bor. Bu bor. Bor. Nima, Firaunni ko'rish kerak. Bu bor. Bu bor. Ha. Godzillaniki bor. Deyarli hozirgi sezonni barcha emotsiyalari bor. Firaun parashyuti bor. Bulardan bor. Sizlarga kirmasam bo'ladi. 9ta skin bor. Mashina bunga granatalarga kelishadi. Bu kelishadi, bu kelishadi. Bulardan bitta vaqtga, bitta polniga. Yana qanaqalar bor ekan? Bu endi hech narsa emas. Yoqib kiradigan bo'lsak, bu yerda hech qanaqa eski sezon narsasi yo'q menda. Deyarli bu yoqdagilar ko'rib bo'ldik, endi обзорni ko'ramiz. Так, Charles full TPS emas, bu qanaqa? Nisi 200. Bir bu kelchat. 190 hali yuklamagan ekanda. Bu bir RPdan bergan. Roza 4. Anukhara UMPsi 4. Bu 1. Bu ham 1. 1 full 2 1 full 1 2 3 3 bo'lgan keyin bitta yetmay qolibdi. Ikkita yopsam bo'ldi. Bu kelchat full desam bo'ladi. Keyin nimalar bor? Kompanyon. Serialga kirib ketdim. Ikkita kompanyon bor. Bu adashmasam Firaun bo'lishi kerak. Firaun xotinniki. Bu bor, bu gepard. Yana qaysi bor? Bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, bular ochilgan. Level 65. Mana qisqacha обзор. Yaqinda bu akkauntni boshqa akkaunt olaman, buni ham обзор ini chiqaraman. Faqat sizlar bu videoga 100 ta layk qo'yinglar. Keyin man bu akkauntni yaqinda sotib olishim kerak. Mana, buni sotib olaman. Agar mana shu videoga eng chiroyli komment yozgan va ben o'zim sotib olganman. Eng chiroyli komment va videoga layk bosib obuna bo'lgan bo'lsa, mana shu akkauntni obunachilarimdan biriga beraveraman. Bunda akkauntni qisqacha обзор ini qilib yuboramiz. Alexa Yazniga kiramiz. Bu yoqda 62 ta мифик, 379 ta легендарка, oddiy 503 ta. Hozir kirib ko'ramiz. Bu yerda deyarli ko'pi RPniki hammasi. Bunda вторжение bor. Bu kiyim bor, bu kiyim kam odamda bor. Messiyadan olganman. Pastga tushadigan bo'lsak, qizil kiyimlar yo'q, shlemlardan. Легендарный eng zo'r shlem Inferno bor. O'zimga judayam yoqadi, просто u akkaunt Firaun borligi uchun unda o'ynayman. Bu yoqdan boshqa kiyimlardan Нормально. Yo'q, set bor. Bu bor. Bu nima deydi? Короче, bu ham boyagida мифик. Мифик, bu bir buzilib. Mashinalarga o'tadigan bo'lsak, motoga skin chiqib ketdim, uzr. Motoga skin bor, sedanga bor, bu bor. Bu легенда. Menga yoqadi mana shu mashina ham. Bu bor, keyin Legenda skin bor, bunga tanki ham bor, bunga bor, UAZga bor, qayiqqa bor. Qurollarga o'tadigan bo'lsak, AKMga bor. Bunga bilmadim, lekin bunga kelishadi. Bunda oddiy гроза ko'tarish kerak, yo'q. AUK skinlari hammasiga bor deyarli, ko'p оружия larga bor. Ha. Qaysi 24ga kelsak, yo'q, lekin skinlar bor. Mana buga ham skin borda hattoki. Amirga bor. Оружия larga deyarli hamma оружия larga skin bor. Короче, bu akkauntda kim o'ynasa ham maza qilib o'ynaydi. Shartlar oddiy: kommentariyaga eng chiroyli izoh qoldirganga va kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yganlarga beriladi. Kanalga obuna bo'lib, layk bosib ishonishmasin videoga. Sog' bo'lasizlar.